folvonlar bor, yulduzlar bilan fol ochadi. Bu degani munajjimlar bashorati deydi. Gazetalarda chiqib qoladi, munajjim, yulduzchilar. Xo'p, munajjimlar bor. Keyin kabutarlar bilan, qushlar bilan fol ochadiganlar bor, cho'plar bilan fol ochadiganlar bor, qo'rg'oshinlar bilan fol ochadiganlar bor. Keyin undan keyin boshqa tomoniga o'tishadi, bobolarim, azizlarim, ruhlarim, devlarim deydi. O'sha jin bilan ishlaydigan jinnilar bular hammasi. O'sha bordizmi, bobo, momo, aziz, ruh, dev, xullas. Bularda hammasi shu sehrgar folbinlar. Rasmini olib kel, usti boshini olib keldimi, qoching undan. Yo palon mozorga borib, mana qo'chqorni yo xorozni so'ying dedimi, qoching undan. Sizni qonlab yuborish kerak dedimi, qoching undan. Yana nima, bo'yningizga olish kerak dedimi, qoching undan. Siz bo'yningizga olishingiz kerak ekan, palondaqa dedimi, qoching undan. Yana xudo qalbimga solsa, davomida aytaman.